Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari bir fuqaroning hayotini saqlab qoldi. Bu haqda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi matbuot guruhi xabar beradi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari safdorlar Shohruz Qurbonov, Otabek Qarshiboyev, Jamshid Abduqodirovlar fuqaroning hayotini saqlab qolishdi. Manas 14 muntazam yo'l patrul xizmati maskanida tungi xizmatni olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlariga joriy yil 8 may kuni tungi soat 1:30 shu yerdan harakatlanib o'tib ketayotgan transport vositasi haydovchisi yo'lda bir fuqaro yotganligini aytadi. Darhol voqea joyiga yetib borgan yo'l patrul xizmati inspektorlari Shohruz Qurbonov hamda Otabek Qarshiboyevlar xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'lining 941-kilometrida Do'stlik tumani Cho'lquvar mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro Sirojiddin Jabborov yotganligini ko'rib, unga yordam berishga harakat qiladi. Fuqaro bilan olib borilgan suhbat davomida u spirtli ichimlik ta'sirida mast holatda avtomobil yo'lida uxlab qolganligi ma'lum bo'ldi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari nima uchun bu yerda yotganligini so'raganlarida fuqaro Sirojiddin uyiga ketayotganligini va charchagani sababli uxlab qolganligini aytdi. Aslida-chi? Qayerga boryapsiz? Sanxozga boryapman, uyga boryapman. Nima uxlab yotasiz bu yerda? Nima qilay, charchadim aka. Charchasa ko'cha o'rtasida uxlaydim. Mana bir qadam post, borsangiz bo'ladi-ku. Postga bormasdan post joyi beradi. Bo'ldi aka. Yo'l patrul xizmati inspektorlari darhol fuqaroga yordam ko'rsatadi hamda Do'stlik tumani tibbiyot birlashmasiga xabar berib, tez yordam chaqirishadi. Shifokorlar tomonidan birinchi yordam ko'rsatilib, Sirojiddin Jabborov shifoxonaga olib ketiladi. O'z hayoti xavfsizligiga befarqlarcha qarab yo'lda uxlab yotgan fuqaroni transport vositasi urib ketishining oldi olindi va yo'l patrul xizmati inspektorlari sa'y harakati bilan bir fuqaroning hayoti saqlab qolindi.